Обед ligini aytmasam bo'larkan. Kelinglar aka, o'zimizda gazetalar bu. Suvdan uchi, братишка. Bo'ldi aka, ketdi. Ha, amaki. San nimanidir bosib olding, bilmading a? Oyog'ingizni zo'ppana. Pulni olib ber, как раз bel olib turadi. Haydang. Endi o'xshadi. Nima deyapti? Bir mazasini ko'ring. Kimni qo'li bu? Voy, o'lmasam. Chiqchi. O, kimsan? Qo'lim qo'yib yubor, o'zing kimsan? Men sendan so'rayapman. Men ham sendan so'rayapman. Nima qilyapsan begona xotinni uyida? O, bu uy meniki, bu xotin meniki. Sen meni uyimda nima qilyapsan, shimtaka? To'ppa to'g'ri. Amaki, to'pam derazalaringdan tushib qola, o'shani olgan kirodik. Kirodi? Ha, sotqin, mani sotdingmi? Uzr aka, ayolchimchilik uribdi. Ol qo'lingni. Men mana дрожжani ol. Ayin senga zo'r narsalar pishirib beradi undan ko'ra. Kechqurun uxlashdan oldin ko'rpachadan tagidan chiqib kelmasin, ag'abaqa qarab qo'y, xo'pmi? Yana nima olishimiz kerak edi? Дрожжи olishimiz kerak edi. Ha, savdo qilmaymizmi? Nima qilasan o'yin o'ynab? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Дрожжи bormi? Borda, Bekerdirim bor. Eng zo'r o'sha. Qancha ekan? 25 ming so'm. Oho, 10 mingga berasiz. Yo'q, bo'lmaydi. Amaki. Ha, shunday emasmi? Deb дрожжан. Mana, pul ham kerak emas. Ketdi deb kutaman. Ha, klient bo'lib qoldingiz.